hayot aslida shunday yaralgan, doimo aytganingiz bo'lavermaydi. Eng shodon kuningizda yurakdan kulsangiz, hamma ham qo'shilib kulavermaydi. Atrofingizda yolg'iz do'stlaringiz emas, mayliga g'animlar aylanib yursin. Faqat u ortingizdan tosh otuvchi emas, bor desa degidik mard dushmaningiz bo'lsin. Mayliga falakning bir qarotimi sizdan tanishlaringiz yuzini ko'rsin. Tilagim, niyatim dunyoda siz aziz bilgan insonlar hamisha yoningizda tursin.